Va nihoyat 1800 kvadratli obyektimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar siz ham shunaqa shinam xonadon solsangiz, albatta tom xizmatini chaqiring, chiroylab yopib beramiz. Agar sizni tomingizni qanaqa yopilish dizaynlari bo'lmasa, o'zimiz qaytiga nechta harakat tushadi, chiroyli proyektlar beramiz, o'sha holatda yopib beramiz. Yaxshilab o'rnashib oling, tomda chiroyli joylarni qo'yib beramiz. Ha aytgancha, tom yoptirmoqchi bo'lgan do'stingizga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.